Dadasi, boshlandi shekilli. Yo'q, hozir. Voy bolam, boshlandimi? Voy, ishingizni tashlang. Voy bolam, tez yugur, mashina top. Xo'p. Narigi mahallada mashina bormidi? Ey, to'xta, ulgurmaymiz shekilli. Nazira xolangni chaqir. Voy, adasi, rostdan yaxshimanmi? Что-то mamtim qattiq uryapti. Yoki o'ziga borib kelamiz. Hozir doktor soppa sog'siz deb ketdi. U duk duk qilgan, u yurak o'zi shunaqa uradi. Men ishga ketsam maylimi? Ey, to'xtang. Boshlandi. Voy, yo'q, hozir. Hali 3 oy bor-u. Ay, yo'q, 3 oy bo'lmadi. Voy, qani, qaysi tomonda, kelin? Chuqur chuqur nafas oling. Voy bolam, suyunchi ber, o'g'il. Ey, xudoga shukur. Bo'pti, men dalaga ketdim bo'lmasa. E, to'xta, aytgancha ismini nima qo'yamiz? Bilmadim, o'zinglar bilasizlar. Ha, bugun o'zi kun nima edi? Juma. A, Jumaboy qo'yar ekanmiz-da. Renat. Bo'lmaydi. Timur. Yo'q. Akmal. Yo'q. Ibo. Voy. Вообще bo'lmaydi. Tashlab ketgan. Nima? Kim u? Ha. Voy, unaqa savollar bermasdan ism tanlashib yuboring. Anaqa hech kim qo'ymagan необычный ism bo'lishi kerak. Ventilyator bek qo'yib. A? Hech kim qo'ymaganda. Tez-tez bo'lay, vaqtim yo'q mani. Hozir aka, onasi. I, dadasi, ovora bo'libsiz-da, uyimizda eshak ham bor edi, o'shanda ketaverardik. Yo'q, nega? Bo'la qol. Ya, gulmingimi? Hozir tushaman. Brat, keyin chiqadilarmi o'zi? Hozir. Ali, men qara, 2 soatdan beri kutamiz. Chiqasanmi, yo'qmi? Nimaga bunaqa mashinada keldingiz? Maski BMW X7 olib keling degandim, bolalarimizga limuzin. Ayuchilar ham kam, 10 olib keling degandim. Gulizaxonni qarang, shashar chiqayotibdi. Yo'q, chiqmayman. Chiqmasang battar bo'l, tushundingmi? Sanlar ham jonga tegdilaring. Yo'qol, tur, yo'qol. Voy dod, xotinim o'g'il bolaga aylanib qoldi. Dadasi, tomingiz ketganmi? Uydagilar bilsa nima bo'ladi? Yaqinlashma. Ha, xavotir olmang, bir narsada qattiq xursand bo'lsa, o'zimga qaytar ekanman. Endi nima qilamiz? O'g'lim, xotining ko'rinmaydi. Oyisinikiga ketdi. Nima, mendan so'ramasdan, ha? Yo'q, qilmang. O'zim haydab yubordim. Bir jazosini olsin. Bu kim? O'rtog'im, o'rtoq. Choy qo'yib, idishlarni ham olaman. Bildirib qo'yarsan. Ha, odam ham uyda o'tiraverib chirib ketdi, ko'chaga chiqaylik aylangani. Menimcha pomada yarashmasa kerak senga hozir. Hech o'rgana olmayapman, esimdan chiqib ketyapti. Qaysi birini kiyaman endi? Sarig'iniki yarashadi. Ha, shu chiroyli, a? O to'nka, sen hali ham tushunmayapsan. O'zingga qarab, govdangni qaragin. Manikidan ham katta bo'lsa kerak. Miyang. Ishlat o'shani. Faqat shu yoqda yotmoqchiman demagin. Nima qilay, ko'chada yotaymi endi? Ma, faqat uzoqroqda yotgin. To'xta. Menga qarani, o'rtog'im bir haftadan miskin nima qilyapti? Kelinimiz ham bir haftadan beri ko'rinmayapti. Bu nimadir bizdan yashiryapti. To'g'risini ayt, alo kim? To'g'risini aytaveraymi? Keliningiz. Ha, valna xolodilnigi zo'rda, kulleri ham o'zi bilan. Valna kir mashina ham ishlab chiqaryapti-ku, a? Bo'lmasamchi, eng asosiysi o'zimizni milliy brend. Zo'r tomoni, valnadan bitta xolodilnik sotib olib, avtomobil yutib olsa bo'ladi. Qanaqa yutib oladi uni? Buning uchun valna xolodilnigini sotib olib, undagi kodni maxsus botga yuborsa bo'ldi. Aytgancha, bu xolodilnik sanga. Yo'q, rostdan. Voy, rahmat, rostdan xursandman, dadasi. Voy, onasi, o'z xoningga qaytding. Voy, rostdan. Siz menga qarang, kecha menga yerda yotdi deb aytdingizmi? Oyijon bilan adajon yonida xotinim emas, o'rtog'im deb aytdingizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman qanaqa o'rtoq bo'lishini. O'zim ham bilaman, siz meni yaxshi ko'rmaysiz, yomon ko'rasiz. O'g'il bola bo'lgani yaxshi ekan.